O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan respublikamiz bo'ylab Milliy armiya, ona yurt qalqoni, tinchligimiz posboni shiori ostidagi vatanparvarlik festivallari start oldi. Vatanparvarlik oyligi doirasida keng miqyosda turli tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazish ko'zda tutilgan. Uchqo'rg'on tumanida o'tgan ana shunday ma'naviy tadbir tafsilotlari aks etgan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Xalq va armiya bir tanu bir jon tamoyili asosidagi ushbu tadbir tumandagi 2-o'rta umumta'lim maktabida tashkil etilgani bez emas. Bilim dargohidagi jasorat sinfi o'quvchilari bilan hududda joylashgan davlat xavfsizlik xizmatiga qarashli chegara qo'shinlari tasarrufidagi harbiy qism zobiti va askarlari mustahkam aloqa o'rnatganlar. Hamkorlik aslida yil bo'yi davom etadi. Bayram munosabati bilan tashkil etilgan ma'naviy muloqotga esa harbiy prokuratura, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar va ichki ishlar vazirligi tizimidagi xizmatlarning xodimlari ham taklif etildi. Jasorat sinfi o'quvchilari bilan kechgan samimiy muloqotda mamlakat qurolli kuchlari tizimida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar va ularning samaralari, milliy armiyamizning salohiyati haqida batafsil so'z yuritildi. Davlat xavfsizlik chegara qo'shinlari bundan tashqari qurolli kuchlar kuch tuzilmalari bilan hamkorlikda Uchqo'rg'on tumanida joylashgan 2-umumiy o'rta ta'lim maktabidagi tashkil etilgan jasorat sinfida o'quvchi yoshlar bilan birgalikda davra suhbatini o'tkazdik hamda o'quvchi yoshlar bilan birgalikda qurolli kuchlarimizdagi yaratib berilgan shart-sharoitlar, bundan tashqari sarhadlarni qo'riqlash va himoya qilishda qo'llanadigan qurol aslahalar bo'yicha tegishli bilimlarimizni ulashdik. Bugungi tadbirimiz ishtirokchilarida nafaqat vatanga bo'lgan muhabbat, bundan tashqari ona yurtni himoya qilishga bo'lgan burchni va sadoqatni shakllantirishga asosiy rol bo'lib xizmat qildi. Bilim dargohining sport zalida davom etgan tadbir avvalida davlatimiz madhiyasi ijro etildi. Shundan so'ng so'z olganlar yurtimiz armiyasining mudofaa qudrati yuksalib borayotganini faxrlanib e'tirof etdilar. Harbiy qism askar va zobitlarining ko'rgazmali chiqishlari ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Yoshlar, nuroniylar va harbiy xizmatchilar ishtirokida o'tayotgan bu kabi harbiy vatanparvarlik tadbirlarida mamlakatimiz mudofaa qudratini yanada mustahkamlash, xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ta'minlash maqsadida milliy armiyamizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlar yuksak samaralar berayotgani ta'kidlanmoqda. Yoshlarning faol ishtirok etayotgani, ularning harbiy sohaga bo'lgan qiziqishi ortib borayotganidan dalolatdir. Jasorat sinfida o'qiyman, 5A sinfda. Men katta bo'lsam, kelajakda chegarachi bo'lmoqchiman. Bugungi tadbirdan xursandman. Kelajakdagi orzuimga yetishim uchun bugun men yaxshi o'qishim kerak. Sport bilan jiddiy shug'ullanishim kerak. Chegarachi itlarni ko'rdim. Chegarani buzib o'tgan jinoyatchini ushlashda yordam berdi. Men bugungi tadbirdan xursandman. Buyuk mutafakkir bobomiz Abdulla Avloniy aytganidek, bolalarini pisand qilmagan millatlar inqirozi ularni yot qo'llarga va yot madaniyatlar ixtiyoriga berib qo'yganlari sababliki, ulardan ayrilishga mahkumdirlar. E'tibor bering, aytilganiga bir asr bo'libdiki, mohiyatini yo'qotmagan bu so'zlar. Buni millatni ogoh bo'lishga da'vat etadigan keskir gap desak mubolag'a emas. Joylarda qizg'in davom etayotgan oylik tadbirlari yoshlarni vatanga muhabbat ruhida kamol toptirishda, ularni turli yot g'oyalar ta'siridan asrashda ham katta ahamiyat kasb etadi.